Dada, qayerga ketyapmiz? Katta yigit bo'lib qolding, hunar o'rganishing kerak. Ustaga shogird tushasan, yur. Mana sizga o'g'iltoy shogirdlikka olib keldim. Yaxshi mashina ustasi qilib tayyorlab berasiz menga. Go'shti sizga, suyagi bizga. Dada, men tashlab ketasizmi? Ha, tashlab ketaman. Dada, iltimos, tashlab ketmang, olib keting, kechqurunlar o'zim seyishga chiqaman. Yur. Qolmayman. Novvoy bo'lasan. Novvoy hech qachon och qolmaydi. Novvoyning qo'li gul bo'lur. Bang. Bor, bor, tez o'rgangin. Yaxshilab o'rgatding unga. Mana nonlar yozdim, qarab tur, pishgandan keyin o'zi olasan. Birak ketdim. Mana sizga shogird olib keldim. Go'shti sizniki, suyagi bizniki. Degan gaplarni unutgan holatda qassoblikni yaxshi o'rgatasiz. Qondan qo'rqmaysanmi? Men chuvini o'ldirganman.